Assalomu alaykum hurmatli azizlar. Sizlar bilan mat harflarini davom ettiramiz. Mana bu so'zga e'tibor bering. Bu yerda alif mat harfi. Mana bu yerda ham alif, mana bu yerda ham alif harfi mat harfi. Mana bunda vav harfi, mana bularda ham vav harfi mat harfi hisoblanadi. O'qiylik. Yuqolu. Nima uchun cho'zib o'qidik? Chunki alif kelayotganligi uchun. Mana bu yerda bu fatha tikka qilib yozilgan, faqat o'zi qiyaroq yoziladi odatda. Yuqolu. Yuqolu. Mana shu fathadan keyin alif kelsa, demak buni cho'zib o'qiymiz. Yuqolu emas, yuqolu. Yutofu emas, yutofu. Tutabu emas, tutabu qilib cho'zib o'qiymiz. Keyingisi yaqulu. Yaqulu. Mana bu qofdan keyingi dommani cho'zyapmiz. Yaqulu qilib. Yaqulu bo'lib vovni ham o'qimaymiz. Yaqulu qilib qisqa ham qo'ymaymiz. Keyingisi taqumu, taqumu, yatufu, yatufu, toni yo'g'on qilamiz, yatufu. Keyingisi yatubani, yatubani, yaquluna, yaquluna, taqumuna, yatufuna. Taquluna. E'tibor bering, hamma vovlarni bir xilda cho'zishga harakat qilamiz. Buni taquluna qilib qo'ymaymiz. Taquluna bir xilda cho'zish kerak. Yansuruna. Yan su sotni yo'q qilamiz. Yansuruna. Tadkhuluna. Ya'lamuna. Ya'lamuna. Ayni chiqarishga harakat qilinglar. Ya'lamuna. Ta'maluna, ta'maluna. Davom etamiz. Yashhaduna. Shinni sirg'altiramiz biroz. Yashhaduna. Mana bu hani ham chiqaramiz. Yashhaduna. Buni dalni ustidagi domani cho'zamiz. Duna qilib. Yashhaduna. Tadribuna. Yarji'una. Tajlisuna. Taj buni qalqalasi borida. Tajlisuna bo'lmasinda. Tajlisuna. Yukrimuna. Yukrimuna. Tuslimuna. Yuxlisuna. Sot harfini yo'q qilamiz. Yux xoni ham yuxlisuna. Tukrimuna. Tukrimuna. Yunsaruna. Tudrabuna. Dot harfi qiyna. Tudrabuna. Yajtami'una. Uzunroq so'z. Yajtami'una. Taktasibuna. Taktasibuna. Yahtasibuna. Yahtasibuna. Tastashhiduna. Yastakhrijuna. Uy vazifasi. Mana shu bugun o'tgan so'zlarimizni har birini 5 martadan qaytarib o'qiysizlar, mat harflarga e'tibor berasizlar, mahraj va sifatlarga e'tibor berasizlar va darslarni yaxshilab tayyorlaganingizdan keyin bizni savol botimizga mana shu vazifani jo'natasizlar. Biz sizlarda xatolaringizni ko'rib, tekshirib beramiz. Kamchiliklarni aytamiz, to'g'rilashga harakat qilamiz.